Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, siz bilan Husanim Quranbayev, siz Big TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, Ulug'bek Qodirov nima uchun AQShga ketib qolgani haqida sizga ma'lumot beraman. Kanalni qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosishni unutmang. Hurmatli tomoshabinlar, yaqinlaringizning yaxshi kunlarida yoki bayramlarda munosib sovg'a bilan taqdirlamoqchimisiz? Big TV sovg'a Telegram kanalimizga o'tib, Ka'ba shaklidagi namoz noborini yoki ustoz joy namozini sovg'a qilishingizni tavsiya qilib qolardim. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Eng asosiysi, buyurtmangizni qo'lingizga olgandan keyin to'lov qilasiz. Telegram kanalimizga o'ting, yaqinlaringiz uchun munosib sovg'ani sovg'a qiling. So'nggi yillarda ko'plab o'zbek xonandalari, aktyorlar oilasi bilan Amerikaga ko'chib ketmoqda. Otabek Madrahimov, Sobirjon Mominov, Sherzod Bin kabi shtatlarda yashayotgan o'zbekistonlik mashhurlar safiga Ulug'bek Qodirov ham qo'shildi. Karantin tufayli AQShning Nyu-York shahrida qolib ketgan sport ustasi va aktyor Habibulla Nizomov jurnalist Jasurbek Hamroyev bilan suhbatda Ulug'bek Qodirov nima sababdan AQShga ketib qolgani haqida gapirdi. Mening bilganim Ulug'bekni xafa qilishgan. Filmlarda o'zbek aktyorlarga salbiy rol yoki ikkinchi darajali rollarni berib, asosiy rollarni rus yoki turk aktyorlarga bera boshladi. Bir filmda kelishilgan gonorarni berilmagan. Qayta-qayta so'rab, agar pulimni bermasangiz, dublyajga bormayman degandan keyin kino buyurtma qilgan tashkilotga ro'para qilib qo'ygan. Tasavvur qiling, gonorarni kelishgan odam qo'rqitish uchun boshqa tashkilotni ro'para qilib qo'ygan. Balki adolatsizliklarni ko'rib, men o'zim yangitdan hayot boshlab, alohida yashab ko'ray degandir. Amerikada u bilan uchrashdim, yurishini ko'rdim, kayfiyati yaxshi, oldingidek xushchaqchaq, deydi Habibulla Nizomov. Hurmatli tomoshabinlar, Big TV YouTube kanalini qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, video ostidagi ssilka orqali donat qilishingiz mumkin. Agar telefoningizda PayMe, Click ilovalari o'rnatilgan bo'lsa, ilovalar orqali ham donat qilishingiz mumkin. Donat ssilkasi video ostida. E'tiboringiz uchun tashakkur. Bizni kuzatishda davom eting. Aziz obunachilar, Ulug'bek Qodirovning nimaga AQShga ketib qolganini tushundingiz degan umiddaman. Video rolik sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing. Kanalimda yangi bo'lsangiz, albatta obuna buning yonidagi qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Yangi videolarni kutib qoling, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha.